Biz kasal bo'lmaymiz desak, hayron qolasizmi? Iya, kasal bo'lmaydigan inson ham bo'lar ekanmi deyishingiz turgan gap. Agar bu gapni payg'ambar alayhissalom aytgan bo'lsalarchi, ishonmasdan ilojingiz yo'q. Bundan 12 yil muqaddam Oila va jamiyat gazetasida "Spidning davosi Qur'onda bor" degan maqola e'lon qilingan edi. O'shanda Qur'onni qayerda bor ekan deya 10 martalab o'qib chiqsak ham topa olmagan edik. Endi anglab yetsak, nafaqat spid, balki biz o'ta xavfli deb hisoblaydigan moddiy va ma'naviy kasalliklarning hammasining davosini islomda, salomatlik sunnatda ekan. Asri saodatda eronlik bir tabib Madinaga kelib yashaydi. Lekin oradan bir necha oylar o'tsa ham unga hech kim kasallikdan shikoyat qilib kelmaydi. Vaholanki Madinada undan boshqa tabib yo'q edi. Bir kuni Rasulullohning oldilariga kelib bu holni arz etganlarida payg'ambar alayhissalom unga: "Men va sahobalarim kasal bo'lmaymiz, yurtingga ketishing mumkin", deydilar. Tabib kasal bo'lmaslikning sababini so'raganlarida sababini islomdan qidir deydilar. O'shanda payg'ambar alayhissalomning 33 ming sahobalari bor edi. Sahobalar nega kasal bo'lishmaydi? Avvalo kasallikka kiyimga tekkan dog'dek qarashgan, undan qo'rqishmagan. Tabobatda ma'lumki, viruslar tirik jonzot, inson qo'rqqani sayin u o'sib kuchaya boshlaydi. Dorishunoslik sohasi mutaxassislarining e'tirofiga ko'ra, farmatsevtik sanoatning strategiyasi samarali bo'lib, yangi kasalliklarni ishlab chiqish usullari oldindan rejalashtiriladi. Ishlab chiqilgan kasalliklar haqida Rey Monixenning "Kasallikka olib keluvchi hab dorilar" nomli kitobida batafsil yoritilgan. Xullas, kasalliklar ham tujjorlikning bir tuzog'i. Buni 2500 yil avval sezgan Gippokrat janoblari esa bemor uchun dori qancha oz bo'lsa shuncha yaxshi degan edilar. Biz ham kasal bo'lamiz, ammo uzog'i bilan 3 kun yo bir kundayoq tuzalamiz. Menga bir inson hikoya qilib bergan edi. Bir kuni 7 yoshli o'g'lim qon siyayotganini aytib qoldi. Tonggacha bir idishga peshobini yig'dim, tahlil qildirish maqsadida. Meditsina mizojni tan olmaydi. Men esa uning mizojini tekshirib chiqdim va "Payg'ambar tabobati" nomli kitobni titkilashga tushdim. Avval qora sedanadan tayyorlangan dori, so'ng zamzam ichirdim. Tonggacha duolarni o'qidim. Ertalab peshobni tahlilga olib chiqdik, lekin hech qanaqa kasallik chiqmadi. Doktor hayron, qon aralash peshobni ko'ryapman, lekin bola mutlaqo soppa-sog' derdi. Meditsina vaqtinchalik tadbir degan edi Uayr Mitchell. Yana bir g'arblik alloma esa har bir kasallik zamirida uning sababi bor. Uni hech qanday dori bartaraf eta olmaydi deydi. Bolalarim biror bir kasallikdan shikoyat qilib qolsa, birinchi bo'lib qaysi sunnat amalni tark etganligini surishtirib bilaman. Albatta sunnatlarga amal etilmagan joyda kasalliklar kelib chiqaveradi. Bu chindan ham hech bir dori bilan bartaraf etilmaydigan sabab. Keyin ularni sunnatlarni bilmay tark etgani uchun tavba qilishga va Robbimizdan bizlarni xulqi Qur'on, xulqi sunnat inson bo'lishligimizni so'rab duo qilishlikka buyuraman. Rivoyat qilishlaricha, aziz avliyolardan biri shogirdlar bilan taom pishirib yeyishadi va hammasining qorni og'rib qoladi. Shunda valiyning "Biz nega og'rib qoldik?" degan savoliga "Ovqatimiz yaxshi pishmagan edi", deya javob berishadi shogirdlar. Ustoz esa buning sababi shuki, biz sunnatga muvofiq taom tayyorlamagan edik. Shuning uchun kasal bo'ldik deydilar. G'aflat bilan pishirilgan taom g'aflat va bemorlikni, zikr bilan tayyorlangan esa salomatlik va hushyorlikni boshlab keladi. Hadislarda juma kuni tirnoq olgan kishi 70 xil darddan forig' bo'lishi aytilgan. Biz esa tirnoqlarimizni kemozarga o'stirib yuramiz. Teri tanosil kasalliklari mutaxassislariga ko'ra, zamburug' kasalligi aynan tirnoq o'stiruvchilarda ko'proq uchraydi. Yana ular ekzema, polimer kasalliklariga chalinmoqdalar. Nega ular kasal? Chunki tirnoq o'stirish sunnatga xilof. Payg'ambar alayhissalom muzdek va qaynoq ichishdan qaytarganlar. Biz esa muzdek va qaynoq ichamiz. Shundan keyin kim kasal bo'lsin? O'z zot nimadan qaytargan bo'lsa qaytib, nimaga buyurgan bo'lsa amal qilsak kasal bo'lmaymiz. Biz ovqatlana turib, ovqat orasida qaynoq qora choydan ho'plab turamiz. Payg'ambar alayhissalom ovqat bilan suvni aralashtirib iste'mol qilmasdan, ovqatlanib bo'lgach suvni 3 bora bo'lib-bo'lib ichishga buyuradilar. Buning zararlarini meditsina quyidagicha isbotlaydi. Hozir hamma kamqonlikdan shikoyat qiladi. Choylar tarkibida tanin moddasi bo'lib, u inson iste'mol qilayotgan ozuqalardagi temirni go'yo bosma qog'oz siyohni shimgani kabi shimib oladida, siydik yo'l orqali olib chiqib ketadi. Yana payg'ambar alayhissalom mol go'shti illat, qo'y go'shti hikmat deydilar. Biz ko'proq mol go'shti iste'mol qilamiz. Ichaklar va oshqozondagi sovuq xiltlar, illatlar asosan mol go'shtidan hosil bo'ladi. Oshqozon va ichaklarda qalin клей hosil bo'lib, meditsinada buni shlak deyishadi. U kerakli moddalarni o'ziga so'ra boshlaydi. Natijada asab, yurak oziqsiz, kamqonlik surunkali bo'lib ketaveradi. Payg'ambar alayhissalom hojatxonaga bosh kiyimsiz kirishdan qaytarganlar. Sababi boshning o'sha do'ppi berkitib turgan kaftdek qismida jinlarning inson miyasiga kirib joylashishi uchun yo'llari, kanallari bor. Agar do'ppi kiyilsa, o'sha kanal berkitiladi. Mana yana bir sunnatning hikmati. Bizga juda ko'p xavfli kasalliklar g'arbdan kirib kelmoqda. Olimlar aytishadiki, kimga Qur'on shifo bo'lmasa, Alloh taolo unga shifo bermaydi. Kimga Qur'on kifoya qilmasa, Alloh ham uni kifoyalantirmaydi. Bizga turli tuman kasalliklarni eksport etayotgan g'arbliklar nechog'li Qur'on bilan kifoyalanganlar. Banda Qur'on bilan yaxshilab davolansa, tezda tuzaladi, uning ajoyib ta'sirini ko'radi. Men juda og'ir kasallarni bir kun yo 2 kunda tuzalganlarga guvoh bo'ldim. Alloh taolo kasallikni tushirishdan avval uning atrofiga 10 ta shifoni tushiradi. Tanlash imkoniyatining kengligiga qarang, undan 9 tasi halol va bittasi harom bo'lib, juda ko'pchilik haromni tanlaydi. Har bir insonda biologik quvvat qobig'i, aura mavjud. Agar siz har kun tongda, tunda payg'ambar alayhissalom o'qigan duolarni o'qib, maxluqotlarning yomonligidan panoh so'rasangiz, shunchalik mustahkam qo'rg'onga kirasizki, ko'rinmas maxluqotlarning zararlari sizga ta'sir etmaydi. Agar bu sunnatni tark etsangiz, jinlar hujumi yomg'iri ostida qoldim deyavering. Hech bir apparat tanangizdagi jinni ko'rsatib bera olmaydi. Keyin siz shifo izlab folbin va azaimxonga yugurasiz. Bu esa o'sha bitta haromdan bo'lgan shifodir. Birgina misvok ishlatishning o'zida 24 ta salomatlik uchun foyda bor. Aytingchi, yana qaysi bir dorining shuncha qirrasi bo'ladi? Payg'ambar alayhissalom: "Ey Ali, misvok ishlat, zero misvok ishlatishda dining va dunyoing uchun 24 ta foyda bordir", dedilar. Juma kuni g'usl qilishlik sunnat. Pragmatik g'arbliklar buni ham tekshirib ko'rishdi. Tekshiruv natijalaridan shu narsa ma'lum bo'ldiki, inson tanasidagi hamma zararli mikroblar faqat juma kunigina terining ustki qismi yig'ilar ekan. O'sha kuni g'usl qilishlik bilan siz ularning baridan forig'siz. Men son sanoqsiz, ularning orasida ko'pchiligi saraton va bepushtlik kasallarini qora sedana kukuni va asaldan shifo topganiga guvoh bo'lganman. Qora sedanani ezib kukun qilar ekanman, tinimsiz zikr va duoda bo'lardim. Robbim, bu dorini kimgaki qadariga tuzalishini bitgan bo'lsang, o'shanga nasib etgin. Ixlossizlarni mendan uzoqlashtir, der edim. U hech bir sa'y harakatni zoyi qilmadi, deb hikoyasini tugatadi bizga tanish birodarimiz. Payg'ambar alayhissalom qora sedana o'limdan boshqa barcha dardga davodir deydilar. Buni Ibn Shahab roziyallohu anhu quyidagicha sharhlaydilar. Hadisdagi har bir dardga davodir iborasi Alloh taoloning ushbu "U Parvardigorning amri bilan barcha narsani vayron qilur" degan oyatiga muvofiqdir. Ahqof surasi 25-oyat. Aslida bu oyat Od qavmiga tushgan balo to'g'risida, ammo qora sedananing kuchi inson tanasidagi illatlarni vayron qilib surib chiquvchi kuchga ega ekanligini e'tirof etganlar. Go'yo balo Od qavmini surib vayron qilgani kabi. Birgina asalning shifo baxshligi to'g'risida Alloh taolo payg'ambar alayhissalom bilan birgalikda 70 ta payg'ambarga xabar tushirdi. Agar asal inson salomatligi uchun shunchalik foydali va shifoli bo'lmasa edi, Alloh 70 ta payg'ambarni ogohlantirarmidi? Qora sedana yog'i bakteriyalarga qarshi muhim ashyo bo'lib, ampitsilin, tetratsiklin, entamitsin, nalidiks kislota hammasining kuchi bitta qora donda mavjud. Nega payg'ambar alayhissalom ro'za tutinglar, sog'ayasizlar deb marhamat etadilar? Chunki odatda ovqatni hazm qilishga sarflanadigan hayotiy quvvat jarohatlangan joyga to'planadi va keraksiz narsalarni chiqarib tashlash va tozalashga yo'naltiradi. Og'ir ovqatni hazm qilish uchun ko'p energiya sarflash lozim. Asab energiyasi arzimas narsalarga sarf bo'lib, miyaning haqiga xiyonat bo'ladi. Buning natijasida odamlar fikrsiz bo'lib qolishadi. Xulosa shuki, Madinada ishsiz qolgan eronlik tabib islom dini sizlarni kasallikdan himoya qilayotgan ekan. Bu dinni bilmagan yurtdoshlarimning nega ko'p kasal bo'lishlarini endi tushundim, deb yurtiga qaytib ketgan ekan. Hikmatli so'zlar. Istiqomat shunday yo'lki, uning avvali karomat, o'rtasi salomat, oxiri esa jannatdir. Bu dunyoning asli nima? Uning avvali yig'a, o'rtasi baxtsizlik, oxiri esa foniylikdir. So'ngra yoki abadiy ne'mat va yoki abadiy azob. Oqila ayol ikki qanotli farishtadir. Bir qanoti bilan samoga qanot qoqadi. Ahmoq ayol esa ikki shoxli shayton bo'lib, bir shoxi bilan erini suzish bilan ovora bo'ladi. Oqil u bilan isinish uchun olov yoqadi. Ahmoq esa u bilan yondirish uchun olov yoqadi. Ezgulik Robbidan qayerdan o'zim uchun joy olay deb so'radi. U qalbi siniq, meni e'tirof qilgan kimsalar diliga joylash dedi. Agar sen butun borliqqa yaxshi gumon ko'zi bilan boqsang, har zarrada go'zallikni ko'rasan. Hatto xunuklarni ham go'zal holda ko'rasan. Sening bor maqsading boy bo'lish bo'lmasin, balki faqir bo'lmaslik bo'lsin. Zero faqirlik va boylik orasida qanoat maqomi bor. Unga bo'lgan sevgi va umiddan iborat ikki qanoting bilan Alloh huzuriga qanot qoq. Javhar to'la sandiqqa qum shag'allar sig'maydi. Xuddi shu kabi hikmat to'la qalbda mayda gunohlar uchun joy yo'q. Gohida turli yaxshi narsalardan baxtsizlar ham nasiba olishi mumkin, lekin ular bu bilan baxtli bo'lib qolmaydilar. Gohida zolimlarga ham zamona kelishi mumkin, lekin ular bu bilan abadiy bo'lib qolmaydilar. Chaqaloqlar, jinnilar mahzunlik nima bilmaydilar. Shunday bo'lsa ham aqlli kattalar ulardan baxtliroqdirlar.